yarim million kishi Galatada, Yangi yil tongida Istanbulda tarixiy manzara. Yangi 2026-yilning ilk tongi Turkiyada ramziy va kuchli xabar bilan boshlandi. 1-yanvar tongida 520 ming nafardan ziyod kishi Galata ko'prigida to'planib, qo'rqmaymiz, susmaymiz, Falastinni unutmaymiz shiori ostida G'azo xalqiga hamjihatlik bildirdi. Hava bu kadar soğukken sıcak evlerimiz... Aksiya tinch yo'l bilan o'tdi. Qatnashchilar qo'llarida Falastin bayroqlari, adolat, tinchlikka chaqiruvchi shiorlar bilan chiqish qildilar. Filistin'in yanında olduğunuzu, sadece Filistin'in değil, Doğu Türkistan'ın da yanında olduğunuzu, nerede bir mazlum, nerede bir mağdur ve nerede bir mağrur varsa onların yanında olduğunuzu gösteren siz kıymetli hemşehrilerimiz. Bu tadbir Turkiyada fuqarolik jamiyatining faolligini, Falastin masalasining jamiyat uchun naqadar muhim ekanini, yangi yilni sukut bilan emas, insoniy pozitsiya bilan boshlash istagini namoyon qildi. Turkiyaliklar uchun bu shunchaki namoyish emas, yangi yil, yangi umid, adolatga chaqiriq ramzi bo'ldi. Sinmiyoruz, susmuyoruz, Filistin'i unutmuyoruz.